Dünya yaralıbdi ki, har bir narsa jufti bilan yaratilgan. Kun tun bilan, oy quyosh bilan. Hattoki chaqaloq onasining qornida yo'q, taqdiri peshonasiga yozilgan holda dunyoga kelarkan. Taqdirdan hech kim hech qachon qochib qutula olmaydi. Bu mening onam. Oilada bitta farzandman. Otam yoshligimda o'tib ketgan. Yolg'iz onam bilan qolganmiz. Onamning orzusi kelin tushirish. Kelin emas, menga qizdek bo'lsin deb niyat qilardilar. Lekin onamning orzusi aksincha bo'lib chiqdi. Buyog'i peshona ekan. Qo'limizdan nima ham kelardi. Buyog'iga hayotimda kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum, oyi. Ay, va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, bolam? Yaxshi, rahmat. Qorning ham ochib ketgandir, bolam? Yo'q, oyi. Bu keliniz ko'rinmaydi? Yo, yana uyquni urib yotibdimi? Oy. Nega unaqa deysan? Qo'shni kelinnikiga chiqib ketgandi. Ko'ylak tiktirmoqchi ekan. U bechara keliningizda kiyimlar yo'q. Yana uy yumushlari, kirishlar hammasi sizning bo'yningizda. Bolam, kun bo'yi uydaman. Zerikaman. Shu zerikmaslik uchun uy yumushlari bilan ovora bo'laman. Endi yotsam yotib qolaman-da, bolam. Bunaqada keliningizni boshingizga chiqarib olasiz. Shundoq ham hamma ishlarni o'zingizga tashab qo'ygan. Bo'pti, bolam. Qo'y, undan ko'ra bor kiyimlaringni almashtirib chiq, birgalashib choy ichamiz. Boraqa. Ammayli. Opa juda ham chiroyli chiqibdi, faqat manchurlarni sal kengroq qilib bering. Ko'chaga chiqishim bor. Ha, o'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Shu sal torroq bo'lib turibdimi, deb o'ylagandim. Yoqasiga tosh yopishtiramizmi, yopishtirmaymizmi? Endi yopishtirsa ham yaxshi chiqadi, bir tarafiga faqat. Chiroyli qilib yopishtirib beraman. Mana bu yerga yopishtirib bersangiz chiroyli chiqar ekan. Ha. Zaynabxon, bir gap aytsam, xafa bo'lmaysizmi? Yo, nima ekan? Xafa bo'lmang-ku, o'tgan hafta ham kiyim tiktirgandingiz. Yana bitta emas, uchta tiktirgansiz. Xo'jayiningiz baraka topsin. Indamaydilayman. Meni xo'jayinim. Besh qo'l ham baravar emas-da, opa. Erni ham qo'lga olish o'z qo'lingizda. Biz nafaqat erni, balki qaynonani ham qo'lga olganmiz. Mana, hozir borishimga ovqatlarni ham tayyor qilib o'tiradilar. Zaynabxon, lekin bir tomondan sizga havasim keladi. Lekin bir tomondan sizdan xafa bo'laman. Nega xafa bo'lasiz? Qani endi menda ham sizni qaynonangizga o'xshagan qaynona bo'lsa edi. Qaynonangizni qadriga yetmayapsiz. Nimani xor qilsang, shunga zor bo'lasan deyishadi. Menga qarang, opa. Men sizni yoningizga ko'ylak tiktirgani chiqqanman. Nasihatlaringizni eshitgani emas. Agar boshqa ishingiz qolmagan bo'lsa, boshqa gapingiz qolmagan bo'lsa, men ketaman. Mayli. Bora qoling. Tavba. Jahl qilishini qaranglar. Shundoq qaynanani qadriga yetmagan, ertaga zor bo'lmasang bo'ldi edi. Ha, mayli. Xormang, Nodir aka. Bugun vaqtli qaytibsizmi? Assalomu alaykum, xotinjon.
Kesatmayın. Ertalab salom berdim-ku. Senga salom berishim qiyin, ha? Qayerda yuribsan? Tikuvchi Shahlo opani uyiga chiqqandim. Ko'ylak tiktirgani. Hech kiyimga to'yasanmi, o'za? Ashkafing to'la kiyim bo'lsa, a mundo kelin bo'lib, a uydagi ishlarni qilsang bo'ladi-yu. İşini oyimga tashib qo'ygansan. Oyim bechara kelinni xizmatini qilaman deb kelin tushurmaganlar. Ha, Odil aka, ertalabdan. Onangiz qolibsiz, taq taq. Ha, nima bo'ldi? Menga qara. Hamma narsa yamchi. Evi bilan-da yarim kechgacha telefon tutqilab chiqasan. Ertalab turmaysan, choy damlamaysan. Onam bechara ertalab nonushtani ham tayyorlaydilar. Kechki paytga ovqatni ham tayyorlaydilar. Sen o'zi nima qilyapsan bu uyda? Nima qilyapsan? Mana shu dedyolaringizni deb o'sha telefon o'lgur bilan chalg'ayman. Nima? Onangizga men aytdimmi, ertalab choy tayyorlab qo'ying deb? Asabr qilsalar o'sha choyni men tayyorlab qo'yaman-ku. Biram o'zini yaxshi ko'rsatadi shu onangiz? Bo'pti. Mayli. Unisiga ham mayli deyman. Onam damlasinlar, mayli. Lekin kiyimlarini qayerga qo'ygansan? Har doim kiyimlaringiz qayerda turadi? O'sha yerda turibdi-da. Shkafda kiyimlaringiz. Shkafdaligini bilaman. Shkafga qo'ygansan. Lekin dazmol qilib qo'yishni ham o'rganginda, Zaynab. Uf. Dazmol, ish. Jonimga tegib ketdi hammasi, bilasizmi? Ertalabdan kechgacha onangiz. Endi sizniki ortiqcha. Bir er bo'lib xotiningizga yordam qiling. Menga qara. Meni gapirsang kuyindamayman. Lekin onamni gapirmagin. Shuncha payt indamasdan kelyapman. Qurbaqani ham bossang vaqtida. Unda onangiz meni ham yomonlamasin sizga. Sabr kosamni to'ldirmagin. Bir deganda shu onangnikiga uchirib yuboraman. Uchirib yuborasiz. Osonmi sizga uchirish? Oson. Ha? Yoqmay qoldimmi? A? Ja, boshqatdan uylangiz kelib qolgan shekilli. Onangiz ikkalangiz meni ketqizish dardida sizlar. Zaynab. Ha? Bo'ldi qil. Bo'ldi qil dedim. Hozir meni lekin jahlim chiqsa, unda yomon bo'ladi. Odil aka, hozir birgina onangiz so'zlari bilan meni yomon ko'ryapsizmi? A? Shu paytgacha birorta ko'ylagingizni dazmol qilmagan payt bunaqa baqirmagansiz. Er bo'lib meni ham bir tushuning. Axir bu uyda men xizmatkor emasman. Sizni ayolingizman. Mehr istayman menam. Ertalabdan kechgacha ishda bo'lasiz. Uyda nima bo'layotganini siz qayerdan ham bilardingiz? Bilmadim. Onangiz shunchalik nima deb meni sizga yomon ko'rsatib qo'ygan? Hozir kiyimlaringizni dazmollab beraman. Onam hech qachon kelinlarini yomonlamagan bo'lsa, nimaga bu ayol hech narsani tushunishni xohlamaydi? To'g'ri, uyda xizmatkor emas. Meni ayolim. Lekin ayollik vazifasini ham to'liq bajara olmayapti-yu. A buning orqasidan oilamni buzib yubora olmayman. Yo'q. Men buni to'g'ri yo'lga solishim kerak. Tarbiya qilishim kerak. Lekin qanday qilib? A, mayli. Bu yog'i bir gap bo'lar. Hammasini vaqt ko'rsatadi. Onasi, yig'layapsanmi?
nega yig'layapsan? Nima bo'ldi, tinchlikmi axir? Farhod aka. Nega ota-ona farzandini dunyoga keltirguncha ne-ne umidlar bilan dunyoga keltiradi-yu? Ularni yemay yedirib, kiymay kiydirib, oq yuvib, oq tarab katta qiladi. Uylantirib, uzatadi. Uyam yetmaganday, kelini yomon chiqsa, aybini bekitadi. O'z uyi, oilasini, tinchligini o'ylarkan, hammasini ichiga yutarkan, ona shu uchun farzandlarini dunyoga keltiradimi? O'zini o'zi azoblash uchunmi? Bugun Omina xolani uyiga chiqqandim. Ularni ko'rdim-u, o'z onamni ko'rganday bo'ldim. Kelinlaridan xafa bo'lsalar ham bildirmayaptilar. Nima qilsam bo'larkan bugun? Nima deb chiqib ketsam bo'larkan? Yoki rostini aytib chiqib ketavermikan? Rostini aytsam, eringizdan so'raydingizmi? U ruxsat berdimi deb tergov boshlanadi. Ey, nima bo'lsa bo'ldi. Rostini aytaman. Axir, unda o'zimga ham qarab bormasam bo'lmaydi. 40 to'yga boryapman. Hali yosh bo'lsam. To'xta. Oldin sartaroshim Sevinch ishidamikan? Qo'ng'iroq qilib ko'raychi. O'chirilgan deydimi? Mana, chaqiryapti. Alo? Alo. Zaynab, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Sevinch. Labbay. Ishdamisiz? Yo'q, men hozir endi uyga kelgandim. Bugun sal vaqtli keldim, salmasam bo'lmadi. Ah, shunday deding. Sizning yoningizga bormoqchi edim. Ha. Bugun to'yga bormoqchi edim. Shunga bir chiroyli qilib qo'ying degandim. Bo'lmasa, ertaga kela qoling. Oy. Men sizga aytib turibman-ku, to'y bugun deb. Qanday ertaga boraman? Voy, biroz mazam yo'g'di. Mayli, kelavering, bir amallarman. Mazangiz yo'q bo'lsa, uyingizga boring. Mayli, uyimga kela qoling. Mayli, shunday qilaman unda. Bo'pti. Bo'pti. Gapni tushunmaydi. To'y bugun deyapman, ertaga kelingmush. Tavba qildim. Mijozlari ko'payib qolgan shekilli buni ham. Kechikmasdan bora endi. Ha, qizim. Yo'l bo'lsin. Salonga chiqib kelay, oyi. Kechqurun to'yim bor. Bilasiz, qancha do'st dushmanim bor. Endi chiroyli bo'lib boray deyman, oyi. Qolaversa to'ydan chiqib, tug'ilgan kunga ham boraman. Eringizdan so'radingizmi ish qilib? Oyjon, ruxsat berdimi? A, ruxsat bermasalar, men boramanmi? Albatta ruxsat berdilar. Qarang, lekin yana keyin meni urishib yurmasin. So'radim, oyjon. Hech ham xavotir olmang. Sizga bir og'iz ham gapirmaydilar. Mayli, oyjon. Kechikmasdan bora qolay. Joy aytib qo'yganman. Mana bu idishlarni qo'yib tursangiz, kelib o'zim yuvib qo'yaman. Yana o'g'lingiz kelib qolmasinlar, a? Yana meni yomon ko'rsatib o'tirmang, oyijon. Men ketdim. Mayli, tezroq qayting. Xo'p.
Sevinç. Ha, mana bu ko'ylaklarni ko'rib har kuni kiyim olgim keladi. Qarang, chiroyliligini qarang. Kiyimlaringiz ko'p-ku? To'g'ri, ko'p. Lekin bilasiz-ku, kiyimga juda ham qiziqaman. Qaytgancha Sevinç, ha? Shoshilmasdan turmaklavering, xo'p? O'tgan safarga o'xshab, mendan ketguncha, egasiga yetguncha bo'lmasin, xo'p? Men ko'p shoshmayman. Sal turib o'zingiz shoshib qolmasangiz bo'ldi. Aytishadi-ku, shoshilgan qiz erga yalchimaydi deb. Yana menga o'xshab, erga yalchimay qolmang. Zeynob opa, nimaga turmush o'rtog'ingizni yomonlayverasiz? Qachon qaramaki siz yomonlayverasiz? Mana buni to'g'rilab o'ring. Qaynonangizni yomonlaysiz. Menimcha yaxshi joyga kelin bo'lgansiz. Noshukurlik qilavermang, opa. Xudoga ham xush kelmaydi. To'g'ri, yaxshi joyga kelin bo'lganman. Lekin siz qayerdan bilib o'tiribsiz qani qoilaga tushganimni? Agar shunchalik meni oilamga havasiz kelayotgan bo'lsa, ana, erimga tegib oling. O'rnimni bo'shatib beraman. O'zi shu xonadondan ruxsat o'ydim. Bu nima deganingiz, opa? Darrov noto'g'ri tushunasiz, opa? Ayo, to'g'ri tushundim. Shunaqa oilalar borki, xotin ustiga xotin olib uylanib olishadi. Yana shunaqa oilalar borki, mana bu qop ketibdi Sevinch. Kelinni odam o'rnida ko'rmaydi. Yolg'iz o'g'ilga kelin bo'lgansiz. Yolg'iz o'g'ilmish. Peshonamda bitta qaynopam bor. Dardisar. Qaynopangizdan xabarim yo'q. Oilamga yaxshilab qiziqsangiz, hammasidan xabardor bo'lasiz. Siz meni chiroyli yurganimni, xursand bo'lib yurganimni ko'p ko'rasizda. Lekin meni oilamda yashab ko'rsangiz, bir oyga emas, bir haftada uyimga kelib olishini ko'rsangiz, havasiz kelmaydi. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham ha deb nolavermang. Qaynonizam, erizam yaxshi odamlar. Bo'ldi qiling. Ja indamasam meni oilamni ichiga kirib ketyapsiz. Undan ko'ra ishingizni qiling. To'yga kechikyapman. Mana aytdim-ku hali o'zingiz shoshib qolasiz deb. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Ha, bola, yaxshi o'tiribsizmi? Ha. Tinchlikmi, oyi? Ha, tinchlik. Rangingiz bir ahvolda? Kelinim qani, bolam? Men qayerdan bilaman, oyi? Voy. Senga aytmaganmidi? Nimani aytish kerak edi? Sen ketganingdan keyin Zaynab ham chiqib ketdi. Ha, men salonga boraman. Keyin o'rtog'imni to'yi bo'lyapti dedi. Sendan so'ramaganmidi? So'radi deb o'ylabman. Senga ham, kelinga ham necha martalab telefon qildim. Telefoninglar nega o'chiq? Sen o'zing ham bir telefon qilib ko'r kelinga. Telefonimdan batareya quvvat qolmagan, oyi. Oyi. Men sizga o'shanda aytgandim. Ha deb keliningizni oldiga tushmang, oldiga tushmang deb. Mana oqibati nima bo'lyapti, oyi? Ko'rdingizmi? Qo'y bolam, asabiylashmagin. Balki aytish esidan chiqib ketgandir. Nimani aytish esidan chiqadi, oyi? Nimani aytish esidan chiqadi? Mana. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Qayerda yuribsan? Nimaga telefoning o'chiq? Birinchidan,
Telefonum açık mı, açıkmaz mı işiz bulmasın. Telefonunu kola verse, özümünü pulum göygenmen, sizini pulu izgemezsin. Ha, ayı? Kegenimden dediyanı başladınız mı? Özü sizge turmuşge çıkıp nümanı kurdum. Kaçan karası uyda cencel. Bir yakşı kun bor mu? Kızım, irizge bunu kayaplarını gapırmayın. Ayol kişi uzunu iffatı bilen acıralıp turuş gerek. Ayı. Koyun şuna kayaplar izni. Oğul izni yanı da uz izni yakşı korsatmayın. Ozu hama ayıpsız da bilesiz mi şunu? Yavaş gene bop durup uyda her konu oruç başlayısız. Nima, maksadiz nima ozu? Hey! Nima he? Uçur avazinle! Uçurmayman. Şundiz mi? Siz uçurun yavaş... Var yukal! Yukal şimdi haklı yapsız mı? Kereye bosa siz yukalasız boydun. Uçur avazinle! Oy! Ablak! Ay, bolam! Hali, sen beni ördün mü? Ha? Sen ömrünü men qamoqda yuritaman shundaymi? Bor yoqal. Bor yoqal. O'g'lim, bekor qul ko'tardingda. Ha, yoshlik qildida. Urmasdan shunday gaplashib kelishib olsanglar ham bo'lardi-ku. Oye, bu hazır meni aldımda şuna kakıp durdu. Ertege men yok bu genimde bunu men işgıladı. Bilas mı şunu, oye? Oy, oğlum. Kelinim sen öyle gençelik yomanmaz. Oye, buldu kılayım. Her doyum şunu yanına olasın. Her doyum. Bana akıbatı nime bulturdu, oye? Hulas, oye. Men... Başka bu bilen yaşamayman. Kayıt keledgen bosa uyge kırgızmayın ayı. Çündeyiz mi? Uyge kırgızmayın mu ben? Bolam. Mene buna kadar hatanım yok. Me bu bilen ajıraşaman. Oy. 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 Bekar uçtu da. Yine men aybdor bo'lib qoldim. O'g'limni baxtini o'ylasam, har doim baxtsiz bo'lishiga sababchi bo'lib qolyapman. Ey Xudoyim, o'zing to'g'ri yo'l ko'rsatkinda. Amma qornim och. Qorning yosh bo'lsa ana, qozonda ovqat bor. Suzib ol. Biz ovqat suzolmaymiz. Asalim, sen suzolmasang mana opang kap katta qiz suzib beradi. Men sizga suzib olib keling dedim-mi, suzib olib keling. Boshga bitgan balo bo'ldilaring-ku. Menga qara tiling chiqib qoptimi? Menga umuman baqirma, tushundingmi? Hozir olib kelaman. Ma, yevollaring. Uyumdan qochib keluvdim shu dard sirlardan. Yemaymiz. Yemaymiz? Bemaza chiqdi. Nimasi bemaz ekan? Ja, bemaz ekan. Ovqat yemasalaring, zahar yelaring, tushundinglarmi? Zaharni o'zingiz yeng, meni bolalarim yeguncha. Kelinoyi, meni noto'g'ri tushundingiz. Bolalaringizni ovqatingiz keldi. Mana olib berdim. Bemaza deb,
yemeği sürüp koyuştu. Nima deyişim kere? Ha, o'zi sizni ovqat yizi, anette yotgan itam yemeydi. Voy. Bollar qanday yesin? A shuncha payt yeb kelyotdilaring-ku, a? Endi yomon bo'lib qoldimi? Indamasdan yeb kelyotganimiz, chunki u masalliqlarni dadam olib kelyotgandilar. Uvol bo'lmasin deb yeyotgandik. Endi yemaymiz. Ha, yemaymiz. Yemasalaring. Yemalaring. Tayyor cho'ri topib oldinglar-da, a? Tili qisiq. Indamasdan yashaydi deb o'ylaysizlar-da. Voy, Zaynabxon, tiling chiqib qoptimi? O'zi kimning uyida yashayotganingizni bilasizmi? Nima sababdan yashayotganingizni bilasizmi? Hali akes kesin. Men sizga ko'rsatib qo'yaman. Jangdamasam, bolalarimga zahar yediradigan bo'lib qopsiz. Kelnoyi. Xo'sh, akamga nima demoqchisiz? Nima? Ikki jigarning o'rtasiga sovuqchilik tushirmoqchimisiz? Sovuqchilik tushirmayman. Sizni bor basharingizni ochib beraman. Mayli. Kesinli. Agar shuni xohlagan bo'lsangiz. Mayli, siz aytgandek bo'la qolsin. Ha, dugonajon. Qaysining ketdimi? Yo'q, hali ketgani yo'q. Jonimga tegib ketdi. Bolalarimga ham kun bermaydi, ishon. Nima? Ketqiz olmayapsanmi? Qayoqdan ketkizaman? Erimga aytsam yomon ko'rib qoladi. Har holda erimni jigari. Ha, o'g'riga chiqar. Qanaq qilib? Ha, eski usulda. Tuhmat qilasan, pulim yo'qoldi deysan. Bo'ldi, tushundim. Tortmomda 10 million yig'ib qo'ygan pulim bor edi. O'shani yo'q deb o'g'riga chiqaraman. To'g'ri. Bo'pti, dugonajon. Yaxshi fikr berding. Bo'pti, sog' bo'l. Menga qaralaring. Anu tortmadagi pullarni bilasizlar? Ha, bilamiz. O'sha pullarni men so'rayman. Men bilmayman deysizlar. Xo'pmi? Keyin ammangni chaqiraman. Ammangdan so'rayman. U ham yo'q deydi. Keyin sen aytasan, Zinnura. Ammam kecha kechki payt sizning xonangizga kirib, tortmadagi pullarni olib chiqib ketayotganini ko'rdim deysan. Sardor sen ham tasdiqlaysan. Xo'pmi? Tushunding-a? Qayoqqa yo'qoladi? Qayoqqa ketdi mana bu tortmadagi pul? Omadilaringmi? Yo'q. Qayoqqa ketishi mumkin? Kim o'g'irlaydi u pulni? Uyimizga o'g'ri tushibdi unda. Zaynab! Zaynab dedim. Ha, kelinoyi. Tortmadagi pulga tegmadingizmi? Pul? Qanaqa pul? Tortmadagi? Men hech qanaqa pul ko'rganim yo'q. Voy. Voy. Tushunmadim. Senlar ko'rmadilaringmi? Yo'q, qayer? Ha, bular ko'rmasa, siz bilmasiz, unda qayoqqa ketadi tortmadagi turgan pul? Qayerdan bilaman men, kelinoyi? Oyi, men ko'rdim. Ammam xonaga kirib, tortmadan pullarni olib chiqib ketdilar. Ey, Zumrashi, nimaga tuhmat qilyapsan? Oldingiz-ku. Ha, men ham ko'rdim. Voy. Ana, bola yolg'on gapirmaydi. Ana, ko'rdingizmi? Endi o'g'irlikka tushadigan bo'ldingizmi? A, indamasa. Ey, o'sha pulni bilasizmi? Qancha? Naqd 10 million pulli. Nima qildingiz? Yoki akangizga aytaymi? Men hech qanaqa pul ko'rganim yo'q. Xonangizga ham kirmadim. Ha, unda qani pul? Bolalaringiz bilan tuhmat qilyapsiz menga. Qayoqqa ketadi? Tuhmat qilayotganim yo'q. O'g'risiz. Ko'zingiz bilan ko'rdingizmi? O'g'risiz. O'g'risan. Sen o'g'irlagansan. Topasan. Bo'lmasa qamatib yoraman. Men o'g'rimasman. Tushundingizmi? O'g'risan. Men sizga o'g'rimasman deyapman. O'g'risan. Yashalaring. Mana o'g'riga ham chiqardik.
Nega yuragim tez-tez uryapti? Nega bunchalik xavotirdaman? Xuddi bugun yoki ertaga o'lib qolaman degan xavotirda bo'lyapman. Ish qilib, bugungi kunim tinch o'tsin-da. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Qorningiz ochmasmi? Ha, och. Hozir ovqat suzib beraman. To'xta. Keling, qani? Uyda bola bilan. Dildor. Dildora. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ovqat qilganmisan? Yo'q, ovqatni men qilmadim. Zaynabxon qilgandilar. Menga qara. Men senga necha marta aytganman? Ovqatni o'zing qilgin deb. Aka? Ovqatni har doim yaxshi qilganman-ku. Nima deganingiz bu? Menga qara singlim. Xafa bo'lmagin o'z singlim. Sen qilgan ovqatni molam ichmaydi. Aka? Sen qimi qo'qogin. Qaytangichi shu olib kelgan masalalarim isrof qilib tashlayapsan. Keyin dadasi boshqa masala ham bor. Nima masala? Anu haligi chaynalmay gapir. Uyiga o'g'ri tushibdi. Nima? Qanaqa o'g'ri? Nimani o'g'irlabdi? Tortmamdagi yig'ib qo'ygan 10 million pul bor edi-yu. O'sha yo'q. Kim opti? Kim bo'lardi? Singlingizda? Oy, Dildor. Sen seni mo'g'irga chiqarmagin. Axir bu jigarim meni. Dada, men o'tgan kuni ko'rgandim. Ammam oyimning xonasidan pul olib chiqib ketayotgandilar. Ha, dadam meni ko'rdi. Aka, tuhmat qilishyapti. Men hech qanaqa pul ko'rganim yo'q. Menga qara. Endi o'g'irlikni boshladingmi? Qo'ling bemaza bo'lsa o'zing bir dangasa bo'lsang, qo'lingdan bir ish kelmasa. Eringdan bekordan bekor urmagan ekan-da seni. Aka, nahot menga ishonmayapsiz. Axir ishonmayman. Ishonmayapti. Ishonmayman. O'g'irlik qilganmanmi? Qisqasi, sinim, sen tinchgina uyingga bora qolgin. Tinchligim buzyapsan. Ering bilan bo'lgin. Menga qara. Opchiq bolalarni, ovqatlanib kelamiz odamga o'xshab. Xo'p, yuringlar. Erim meni qabul qilarmikan? Qaynonam-ku kelganimni ko'rib xursand bo'lib ketarlar. Lekin erimga nima deyman? Nahotki g'ururim o'zimdan ustun kelsa. Ha, onasi, hozir kelib qolsa? Gap o'zing boshlagin, xo'pmi? Ha, mayli. Ish qilib rejamiz foyda bersin-da. Foyda beradi. Ha. Foyda beradi. Oy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zaynab, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ha, yo'l bo'lsin. Qayerga ketyapsiz? Qayerga bo'lardi? Kelinlik uyimga-da. Ha, shunaqami? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelin, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Endi siz bu uyga kira olmaysiz. Oy. Nimaga kira olmas ekanman? Tushunmadim. Chunki eringiz uylanyapti. Sizni shuncha kutishdi. Omina opa ham qarib qolganlar. Ha, ularni issiq sovug'idan xabar oladigan kelin kerak. Odiljonam bir umr sizni kutmaydi-ku. Hazillashmayapsizlarmi? Zaynabxon, agar mana shu Shahlo opangiz siz qilgan ishingizni qilganda edi, bir kun ham xotin qilmasdan haydab yuborgan bo'lardim. Hali ham Odiljonga rahmat. Shuncha sabr qildi. Kelishingizni kutdi. Kelmaganingizdan keyin uylanadi. Erkak kishi kelin poshsha. O'z ayolidan ko'rmagan mehrni
boshqa joydan qidiradi. Shuni bilasizmi? So'ngi pushaymon o'zingga dushman deb bekorga aytishmaydi. Shaxlob, iltimos. Meni oilamni tiklab beringlar. To'g'risi. Hammasini o'ylab endi ko'zim ochildi. Opa. Hech kim tushunmasa ham, ayol kishini ayol tushunadi. Yordam bering. Sinam. Inson o'z baxtini o'z qo'li bilan yaratadi. Men sizni yoki meni baxtimni siz yarata olmaysiz. Opajon, yordam bering. Iltimos. Oyjonni oldiga olib boringlar. Meni yonimda turib oyjonimdan kechirim so'rashga yordam bering. Odiljon, endi sizni uyga qo'yarmikan? Siz bilan yashashga rozi bo'larmikan? Bu yog'i bor-da. Qo'ying kelin. Bizni o'zingiz tashvishlaringizga aralashtirmang. O'zimizni tashvishlarimiz yetadi o'zimizga. To'g'rimi onasi? Unaqa qilmanglar. Axir sizlardan boshqa hech kimdan yordam so'ra olmayman hozir. Mayli, dadasi. Keling. Qushni ham uyi buzilmasin deyishadi-ku. Keling, bir savob ishga qo'l uraylikda. Shunaqa qiling, opa. Bir yordam qilaylik, keling. Qanaqa bo'larkan? Balki ularni ham ko'ngli yumshab rozi bo'lib qolisharmidi? Yura qolinglar. Axir Zaynabxonni ham aqli kirganga o'xshaydi. Mayli. Bir o'rin ko'ramiz. Rahmat. Rahmat sizlarga. Qani, yuring. Assalomu alaykum. Omina opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling, Zaynabxon. Kelinglar. Zaynabxon, keling. Kelingizni qabul qilib oling. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Mana, opa, biz va'da berganimizdek keliningizni olib keldik. Endi kechirasizmi, yo'qmi? Endi o'zingizlarga havola. Omin opa. Bizga qolsa keliningizni kechiring. Aybini, xatosini tushunib o'tiribdi. Kechirim so'rab keldi. Bular ham bir yoshli qilganda. Bizning vazifamiz mana shu bitta oilani saqlab qolish edi. Mana biz vazifamizni bajardik. Endi bizga ruxsat. Ichkariga kiringlar, choy ichinglar. Mayli. Rahmat opajon. Boshqa safar. Rahmat sizlarga. Bo'pti, mayli. Xo'p, rahmat. Baxtli bo'linglar. Yaxshi boringlar. Xo'p. Oyjon. Meni kechiring. Hammasini tushunib yetdim. Ko'zim endi ochildi, oyjon. Boshqa xatolar qilmayman. Oy, men ishga ketdim. Tushunmadim men. Bu nima qilyapti bu yerda? A? Oyi? Nimaga kirgizdingiz? Kechirim so'rab kelibdi-da, bolam. Yo'qol uyimdan. Onam kechirsa ham men kechirmayman. Sende xotinim yo'q meni. Oyi. Men yoshligimda onamdan, otamdan juda vaqtli ayrilganman. Yosh yetim qolganman. Akamning qo'lida voyaga yetdim. Ota-ona mehrini sizdan ko'rdim, oyijon. Lekin nonko'rlik qildim. Shularni qadriga yetmadim. Endi bildimki, yolg'izlik faqat Allohga yarashar ekan.
Oyi. Siz buni gapini eshitmang. Iltimos qilaman. Boshqa bu xatoni qilmayman. Oyi. Oyi. Ayting, kechirsinlar. Bu xatolarni boshqa qaytarmayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzumisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizlarmi? Oyna, bu yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzumisiz? Xudoga shukr, yaxshi. O'zingizlar yaxshimisizlar? Ha, rahmat. Yaxshi yuribsizlarmi? Rahmat. Opajon. Biz Farhod akam bilan gaplashib, bir chiroyli reja tuzgandik. Agar xo'p desiz, keliniz aybiga iqror bo'lib, o'z oyoqlari bilan qaytib keladi. Qanaqa reja ekan? Omina opa, rejamiz shunday bo'ladi. Biz Odiljonni uylantiryapmiz deb gap chiqaramiz. Albatta bu gap keyin keliningizning quloqiga yetib boradi. Ha. Yo'q, ko'chada ko'rib qolganimizni keliningizga aytib qo'yamiz. Odiljonni uylantiryapmiz deb. Er bermoq, jon bermoq opa. Shu gaplarni eshitgandan keyin o'z oyoqlari bilan yugurib keladi. Albatta. O'zi kelib kechirim so'raydi opajon. Qanaqa bo'lar? Siz ko'rsangiz bo'ldi. Bu yog'ini bizga qo'yib bering. Qodirjon nima der ekan? Bilib qolsa, xafa bo'lmaydimi? Ya Odiljonni ham o'zim ko'ndiraman, opajon. Hech ham xafa bo'lmaydi. Ish qilib, rejalar o'xshasa bo'ldi. O'g'lim, mana kelinam aybini tushunibdi. Kechirim so'rab kelishga hammani ham jur'ati yetishmaydi, o'g'lim. Biz ham qanchadan qancha xatolar qilamiz, bolam. Biz ham kechirim so'raydigan ishlar qilganmiz. Qo'y, bolam. Kelinimni kechira qol. Bu yog'iga baxtli hayot kechirishlar kerak, bolam. Oyi. Kechirishga kechiraman-u. Lekin hali ham yuzidagi bajahligi ketmaganda. Unaqamas. Mayli oyi. Bugun yarash marosimi ekan. Kechki ishdan kelishimga bir chiroyli osh qilib maza qilib o'tiramiz, ha? Yaxshi, bolam. Kechirdingizmi meni? Kechirdim. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, bolam. Yaxshi borib kelgin. Yaxshi borib keling. Oyi. Qizim. Erkak kishi pir bo'ladi. Er rozi, Xudo rozi. Do'zoxga tushib ketayotgan ayol ham eridan najot kutar ekan. Ayol kishi qachon jannati ayol bo'ladi? Eri rozi bo'lsagina. Meni bu gaplarimni hech qachon esingizdan chiqarmang, qizim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Rahmat sizga. Boringizga shukr. Qani bo'lmasam, oshga harakat qilamiz, qizim. Xo'p bo'ladi. Ketdik. Yuring, qizim.